Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, biz aeroportdamiz. Ko'pchilik so'raganda o'sha reyd bo'layaptimi deganlar uchun mana akalar uje polnisyo reyd bo'layapti mana aeroportdamiz. Xo'p, ehtiyot bo'lsa, dokument bo'lmasa kuchli proverka ketyapti. Xo'p, ko'pchilik registratsiyadan tushyapti. Registratsiyalar chista deb turib xalqimizni aldashyapti. O'zimizning ishlarimizdan chiqqan akaxonlarimiz. Xo'p, agar siz ham registratsiyangiz ham originalmi yoki falshivmi deb ikkilanib turgan bo'lsanglar, bemalol bizning nomerlarga murojaat qilishinglar mumkin. O'sha bazadami, sizni registratsiyangiz bazada emasmi? Hammasini tekshirib, chotki qilib beramiz va zaprit deportni tekshiramiz. Agar yangi statya bo'lsa, ochib beramiz. Alloh rozi bo'lsin. Videorolikni tarqatib, like bosib, agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ysanglar, xursand bo'lamiz. Biz Qulku aeroportidamiz, ehtiyot bo'linglar. Dokument ozgina chatoqroq bo'lsa ham sraz shu ushlab olib turib bizni xalqimiz juda qiynalishyapti, chunki red juda kuchli ketyapti akalar.